bismillahir rohmanir rohiym bu orada endi hijoz mintaqasida bo'lgan hodisalar haqida qisman o'qiymiz birinchi hijoz deganda makka madina nazarda tutiladi aslida madinada bo'lgan hodisalar hozir demak xulosa qilsak abdulloh zuberni xilofoti torayib kelyapti mana qarang umoviylar shomdan chiqdi misrni egalladi iroqni egalladi endi mana sekin mana makka bilan madinaga qarab bosib kelyapti madinaga marvoni hakam aslida birinchi bo'lib hujumni boshlagan hijriy oltmish beshinchi yilda hubaysh ibn duljatul utaybiy degan kishi amirligi boshchiligida madina munavvaraga madinani abdulloh abdullohubeydan olib qo'yish uchun askar jo'natdi marvon madinaga yetgandan keyin madinani ibn zubayr tomonidan qo'yilingan voliysi jobir ibn asvad tashlab qochib ketdi chunki yordam jo'natilmagan u kishiga bizabdulloh nuzber roiyallohu anhuni ayblash uchun aytmaymiz ya'ni aytyapmiz lekin shar'iy siyosat bobidan u kishini shu ishlarini mana takrorlanmasligi uchun aytamiz bir odam bir odamni bir joyga voliy qilib qo'ygandan keyin mana shunaqangi bosqinlar bo'lsa unga yordam jo'natish kerakda abdulloh zuber deyarlik bir kuchli yordam jo'natmaganlar borgan to'g'ri yordam lekin judayam zaif yordamlar borgan madinadan qochib ketdi amir Javar ibn jobrasatla degan kishi shunda o'sha vaqtlarda hali basra abdulloh zuerni qo'lida edi basrani noibi na, e, voliysi horis ibn abdullah ibn abu rabiya basradan e, madinaga askar jo'natdi umaviylar tomonidan kelgan ibn duljaga qarshi mana bu narsani hubaysh eshitganda u hubaysh kim yuqoridagi o'sha ibn dulja ya'ni umaviylar tomonidan madinaga jo'natilingan sarkarda bu yoqdan basradan unga qarshi abdulloh zuberni tarafdorlari hujumga kelayotganligini eshitganda ularga qarab yo'lga chiqdi u ham va abdulloh bu yoqdan yordam jo'natdi ibn sad sahilisad madinaning noibini yordamchisiga jo'natdi va unga e, hubayishni izidan tushishlikni buyurdi ya'ni umaviylar tomonidan jo'natilingan sarkarda hubayishni izidan tushib uni degan robaza degan joyda ularga yetib oldi va hubaysh o'ldirildi haqiqatdan ham demak marvonni zamonida jo'natilingan sarkarda madinani ibzubaydan olib qo'ya olmagan hubaysh o'ldirildi va qolgan askarlari ham mag'lub bo'lib e, qochishdi besh yuztaga yaqin kishi madinada e, qamalda qolib ketgan so'ngra e, abdulloh zuberni voliysi o'sha abbosni hukmiga rozi bo'lib tushishgan u kishi bo'lsa ularni ki keyin hammasini ushlab qo'lga olib asir qilib o'ldirgan birinchi voqea mana marvon zamonida sodir bo'ldi demak madinaga e qilgan hujumi marvonni natijasiz bo'ldi o'lib ketdi uni askarlari va abdulo zubey madinani amirligini o'zini ukasi ubaydaga bergan so'ngra uni olib tashlab o'rniga ukasi musabni qo'ygan bu musab basraga ketishdan avval keyin musabni basraga jo'natdi mana madinaga bo'lsa abdurahmon ibn ashas qo'ydi hijriy oltmish oltinchi yilda keyin jabir ibn asvat ibn avf kelib hijriy oltmish yettinchi yilda u kishi madinaga amir bo'ldi to yetmish birinchi yilga qadar yetmish birinchi yilda esa tohat ibn abdullaha amir bo'ldi so'ngra oxiri yetmish birinchi yildan keyin mana yuqoridagi iroqni abdulmalik ibn marvon egallagandan keyin abdulmalik ibn marvon madinani ham egalladi madinaga abdulmalik marvon toriqi amirni voliy qildi unga keyin madad qilib uni unga uni yordamchi qilib hajjojga jo'natgandi ya'ni bu orada boshqa voqeaga ishora qilib ketyaptilar judayam qisqa qisqa berib ketyapti hajjojni makkaga jo'natganda abdulmalik ibn marvon hajjojga yordam qilib toriq ibn amirni jo'natgan o'shanda ibn amirga aytganki sen madinani amirisan degan shunday qilib madina ham ketdi xullas ibn zubayrni qo'l ostidan chiqib ketdi bitta qayer qoldi abdulloh zuberni qo'l ostida makka qoldi ana shunda aytgan ibn abbos roziyallohu anhu men abdulloh zubayrga bayat bermayman bi degan meni garchi shu abdulloh zuberni afzal deb bilsamda shu bay'atga eng haqlik odam deb bilsamda de, abdulloh zubayrni lekin men narigi tomonga bayat beraman degan ya'ni ibn marvon tomonga garchi ular zolim bo'lsa ham chunki bular oldinga yuryapti degan endi foyda yo'q qarshi turrshlikdan foyda yo'q quruq qon to'kiladi bu bo'lsa deganlar zubayrni abdullohko'rti makkaga o'ranib olgan bu degan nimasi xalifa uni makkadan boshalikga chiqolmay qoldilar degan shu makkaga qarab bosib kelgancha qarab o'tirdilar degan bir qat'iy keskin chora ko'rmadilar degan xalifalik unaqa bo'lmaydi xalifa qalqon deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam xalifa o'zini himoya qila olmasa musulmonlarni qanday himoya qiladi hozir rumliklar bosib kelsa u yoqdan shomga abdulozubiy qanaqa himoya qila oladilar hech qanaqa himoya qila olmasdi forsliklar qolgan qutganlari iroqqa qarab bosib kelsa qanaqa qilib himoya qiladilar abdulloh abb hech qanaqa himoya qila olmasdilar himoya qila qilolmasalar qanaqa xalifa bo'ladilar degan u kishi o'zilari makkadan chiqaolmay yottilarku shung uhun abdulloh mn abbos ayganki menabuloh zubayrga bayat bermayman degan men narigi tomonga zolim bo'lsa ham o'sha umaviylar tomonga bayat beraman deb bu tomonga qo'shilganlar chunki haqiqatdan endi qarshi chiqishda foydasi yo'q şey edi mayli biz tan olamiz an yani shu yillarga to vafot etgunlariga qadar hijriy yetmish uchinchi yilga qadar shar'iy voliy abdulloh zubayr bo'lib kelganlar lekin o'sha siyosat jihatdan u kishi umaviylarchalik bo'lmadilar shu yani uchun ularga berib qo'ydilar ko'p joylarni endi makkani ishi haqida keltiribdilar buni ham o'qib qo'ysak yaxshi bo'ladi makka mukarrama haqida abdulloh zuber kabani yangidan bino qildilar ya'ni haligi e, nimani zamonida kabaga hujum bo'ldiyu abdulloh zuberni xilofat zamonida husayn nmer kabaga manjaniq bilan tosh otganda kaba buzilib devorlari qulab ketgan bo'lgan shuning uchun yangitadan qurganlar kabani devorini buzib tashlab manjaniqlar toshlaridan buzilib ketgandi deyapti ibrohim alayhissalomni poydevorigacha buzib chiqqanlar o'sha yerda ko'rganlar ibrohim alayhissalomni poydevorini aslida odamlar kabani buzishdan qo'rqqan abdullohbe buzinglar kabani boshqatdan quramiz desalar odamlar qo'rqqan u kishi aytadilarki men uni buzishni maqsad qilib ya'ni xorlashni maqsad qilib buzmayapman qo'rqmanglar xorlashni maqsad qilganlar ummaviylar men tiklashni maqsad qilib rasululloh sunnatidek qilib qurmoqchi bo'layapman dedilar lekin hech kimni jur'at yetmagan kabani buzishga hatto abdulloh uber o'zi chiqib boltani olib buzmoqchi bo'lganda hamma qochib tog'larga chiqib ketgan bir balo keladi hozir xuddiki haligi abrahaga kabani buzmoqchi bo'lganda balo keldiyu fil sohiblariga ana shunga o'xshagan balo keladi deb o'ylagan lekin to'g'ri abdullh uber to'g'ri aytgandilar u kishi hech qachon kabani hurmatsiz qilish uchun buzayotgani yo'q edi aksincha hurmatini rasululloh sallallohu alayhi vsallamni zamonday qilib rasululloh istagandek qilib qurish uchun buzayotganlar ibrohim alayhissalom poydevorgacha buzib chiqqanlarda hijrni kabaga kirgizganlar hijr ismoilni ya'ni hozir kabani oldiga qarasak yumaloqsumon bir doiracha bo'lib turadiyu devorcha ana shu yerdan bo'lishi kerak aslida kaba ana shuni tagida aslida ibrohim alayhissalomni poydevori lekin kofirlar rasululloh sallallohu alayhi vasallamga vahiy kelishidan avval kabani ana shunaqa ta'mirlab qayta qurishganda halol pulga pullari yetmay qolib kichikroq qilib qurishgan kabani o'shanig uchun tashqarida qolib ketgan u abdulo zuber ana shuni ustidan rasululloh istagandey qilib quraman deb hijr ismoilni qo'shdilar va kabaga ikkita eshik qilganlar bu ham rasulullohni istagi bo'lgan kabaga ikkita eshik qilardim deganlar biri kiradigan eshik biri chiqiladigan eshik mana yaqinda aytdiku shamol bo'lib kaba uchib ketganda o'sha abdulloh zuber qurdirib turgan ikkinchi eshik ko'rinib qoldi uni o'rnini g'isht bilan yopib yuborgan lekin ko'rinib qoldi hajjoj yopibtirib yuborgan uni abdulloh zubeyni kabasi bunaqa kerak emas bizga deb bilmaganda rasululloh salllohu alayhi vasallam shunaqa qilib ikkita eshik bo'lishini istaganliklarini hajjoj bilmagan ya'ni bilgandan keyin pushaymon bo'lgan bekor qilibmiz deb ikkita eshik qildilar xullas va rasululloh sollallohu alayhi vasallam bino qilishni işte, istaganday qilib bino qildilar rasululloh chunki mana saada hadisda keladi aytgan bo'lganlar osha roziyallohu anhudan rasululloh oysha onamizga aytadilar shu qavming yaqindagina kufrdan chiqqan ya'ni tushunmaydi hali agar shunday bo'lmaganda ular tushunganda edi kavbani buzardim men deganlar rasululloh mana demak hurmat uchun buzish uni i kavbani buzish sanalinmaydi ya'ni qurish uchun buzish kabani buzardim deyaptil rasululloh lekin odamlar tushunmaydida buzmaganlar va hijrni kabaga kirgizardim hijr ismoilni chunki qavming ya'ni kofirlar nafaqasi torlik qilib qolgani uchun kabani kichkina qilib qo'ygan kabaga sharq tomondan bitta eshik qilardim g'arb tomondan bitta eshik qilardim chunki odamlar biridan kirardida biridan chiqar edi deganlar va kabani eshigini yerga yopishtirardim chunki mana qarasangiz hozir ham baland turadiyu kabani eshigi aslida unaqa bo'lmasligi kerak kofirlar shunaqa qilib qurgan bo'lgan aytyaptilar chunki qavming shunaqa qilib kabani eshigini balnd qilib qo'ygan o'zlari xohlagan odamlarnigina kirgizib o'zlari xohlamagan odamlarni kirgizmasligi uchun illoki bir zinapoy olib kelib kirgizish kerak ana shu uchun baland qilib qo'yishgan eshigini uni men shunday qilmasdim deyaptilar rasululloh hamma kira oladigan yani qilib shuni pastga tushirardim deganlar shu niyatlarini rasulullohni niyatlarini abdulloh zubay aytganlarki meni qavmim hech kufrga yangilik joyi yo'q deganlar ya'ni tushunmay qoladigan joyi yo'q men hech kimdan qo'rqadigan joyim yo'q hech kimni rioyasini qiladigan joyim yo'q rasululloh istagandek quraman deganlar va qurganlar ham ikkita eshik qilgan kabani eshigini yerga yopishtirgan kabani hozirgi hajmidan kattaroq qilib qurgan ya'ni haligi hijrni ichkariga kirgizgandan keyin to'rtburchagi kattaroq bo'ladida lekin keyinchalik hajjoj kelib kabani buzib bu abdulloh abdul kabasini yana o'sha rasulullohni zamonidak mushuklar qurgan kaba holatiga qaytarib qo'ygan mana shu hozirgi kabamizni hajjoj qurgan ikkinchi eshigini yopib tashlagan eshigini yana balandka ko'tarib qo'ygan bitta bitta eshigini keyin u eshitmagan bo'lgan hadisda eshitgandan keyin pushaymon bu, qilgan mayli endi nima bo'lgan taqdirda ham savol tug'iladi nimaga olloh rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mana shu istaklarini osha qo'yib qo'ymadi nima uchun mana keyinchalik imom molik zamonlarida xorun roshid va boshqa xalifalar so'ragan shu rasululloh istagandek quraylikmi deganda ulamolar yana ruxsat bermagan kavbani o'yinchoq qilib qo'yabsizlar xohlagan podshoh kelib xohlaganday qilib quraveradigan bo'lib qoladi hurmati qolmay qoladi degan kaba ana shu hozirgi holatida turgani ummatga foyda bo'lgan shuning uchun rasululloh istasalarda olloh mana shu narsani taqdir qilmagan chunki agar kabani ishiga hozir tasavvur qilyapsizmi yer bilan bitta bo'lib tursa odamlar buzib kirib ketadi kabani eshigini to'polon qanaqa bo'ladi hajr rasratni oldida ko'rasizku mana hozir hajda umrida eshigiga osilib yotadi odamlar pardalariga osilib yotadi agar hijr kabaga qo'shib yuborilgan bo'lganda odamlar kabani ichiga kirish sharafidan mahrum bo'lib qolardi hozir siz makkaga borsangiz kaban kabani ichiga kirishingiz mumkin hijrga kirsangiz kabani ichiga kirgan bo'lasiz agarda kabaga qo'shib yuborilgan bo'lganda uni qulflab qo'yishardi hech kim kirolmay qolardi demak olloh shuni taqdir qilgani behikmat bo'lmagan mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu hamma bob hamma kiraveradigan deb istagan en bo'lsalarda şey endi rasululloh g'aybni bilmaydilarda qanaqangi turz to'polon bo'lib ketishligini bilmaydilarku rasululloh ana shu uchun olloh rasulullohni bu niyatlarini ro'yobga chiqarmagan kaba mana shunday turgani yaxshi va inshaalloh to qiyomatdan avval o'sha kelib kabani buzgunga qadar shunaqa bo'lib turadi kaba qiziq joyi shu kabani buzishda abdulloh zubayr roziyallohu an bir qora qul topib kelganlar yordamchilikka oyog'i ingichka bo'lgan abdulloh zubey o'ylaganlarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda bashorat bergan kabani zis ya'ni oyog'i ingichka bir qora qul qora odam ya'ni kabani buzadi deganliklarida shu meni xilofatim zamonidagi hodisaga bashorat bergan deb o'ylaganlar abdulloh shung uchun ataydan qarang bir oyog'i ingichka qoraqul topib kelib o'shani kabani tomiga chiqarib turganlar holbuki bu hadis fazilat tarzida kelmagan bu hadis aksincha o'sha kabani buzaydigan bir ahmoq qoraqul haqida kelgan yani o'sha qoravoy yani oyog'i ingichka bir zolim haqida kelgan u lekin abullbe shunaqa tushunganlar hadisni lekin u amalga oshdi degani emas hali qiyomatdan avval keladi u yer yuzida musulmon qolmagan bo'ladi unda kaba tavof qilinmay qoladi yani kaba kerak emas bo'lib qolgandan keyin olloh qo'yib beradi ana shunaqangi bir qora odam kelib kabani buzib ketadi nega endi qora odam qarang nima uchun qora odam kelib kabani buzib ketadi ana shu qora odam kelib kabani buzib ketadi deganligi de dalilki mana makkaga qarasangiz afrikaga yaqin shunday dengizdan yog'iga o'tsangiz afrika qizil dengizdan o'tsangiz makkani tagida yaman nimasi bor davlati yaman davlatidan shunday bir qadam o'tsangiz bu yoqqa efiopiya davlati bor qoralar hammasi mana shu bildiradiki qiyomatdan avval ana shu afrika davlatlari nufuzi kuchayadi ular egallay boshlaydi afrikani afrikadan chetga ham chiqadi saudiyani egallaydi keyin kelib kabangni ham deb kabani buzib yuboradi lar yer yuzida musulmon qolmagan bo'ladida kelib shuning uchun ham egallab mintaqasini kengaytirib ular kabani buzishadi dengizga olib otadi deganlar kabani toshlarini er dengizga yotmagan demak bu voqea hali sodir bo'lgani yo'q <laughs> makka shunday qilib abdulloh zuberni qo'lida edi oxiri hajjoj keldi toifaga kelib tushib hijriy yetmish ikkinchi yilning oxirlarida keyin haramni qamalga oldi qissani o'tdikku abulzuber qatl qilinishligida hijriy yetmish uchinchi yilning zulhijja oyini avvallarida qamalga oldi kabani va u uh, jumadul avval oyini o'n yettinchisidan boshlab qamal davom etdi jumadan e, avval oxirini o'n yettinchisiga qadar deyapti ya'ni qamal davom etdi e, olti oydan ko'p vaqt davom etgan oxiri abdulloh zubayr qatl qilindilar roziyallohu anhu va hajjoj makkani egalladi shunday qilib yiqildi ya'ni abdulloh abdului xilofatlari odamlarga xutba qilib aytdiki ey odamlar abdulloh zubayr bu ummatning yaxshisi edi to'g'ri degan lekin xilofatga rag'bat qilganga qadar yaxshi edi xilofatga harakat qilgandan keyin xilofatni o'zini egasidan talashgandan keyin haramda jinoyat qilgandan keyin olloh unga alamlik azobini tatkizdi ajib qarang abdulloh zuberni bog'iga chiqaryapti holbuki o'zi bog'iy abdulloh zubayr hech kimdan halifalik tortib olgani yo'q zubayr shar'iy xalifa edilar buni o'zi tortib oldi umomiylar o'zlari hajjoj boshligida abulloh zuberdan tortib olyapti mana endi yani dunyo shunaqa men kelib masalan palonchani kazzob deyman u kelib meni kazzob deydi dunyo shunaqa mana aytyaptiki olloh jazosini berdi deyapti qara qanaqa jazosini berdi olloh u kishini shahid qildi onasi duo qilgandek olloh abdulla zuber haramda qon to'kkani uchun jazo abdulloh zuber to'kmadi haramda qonni sen to'kding hajjoj hozir ham shunaqa a emasmi qarang mana suriyada deydi musulmonlarni o'ldirib yotdi bular deydi kim desiz, ana shu mujohidlaring deydi kofir rus o'ldirib yotdi musulmonlarni suriyada yo'q tushunmaydi miyasi shu oshqovoq bo'lib qolgan yo bir birini o'ldirib yotdi, ayollarni cho'ri qilib yotibdideydi kim cho'ri qilyapti desangiz mana shularing shularingda mujohidlaring ayollarni qo'lma qo'l qilib cho'ri qilib yotib deydi qani ayollar qilgani kommunist kurtlar cho'ri qilib yotdi ayollarni qani musulmonlar mujohidlarani tushuntirib bo'lmaydi kalla oshqovoq tezirdan boshqa narsani bilmaydi qadimda ham mana shunaqa narsa bo'lgan ekanda qarang hamma qonni to'kib haramda va hamma bog'iylikni qilib abdulzubyerni kelib endi bog'iga chiqarib haramda qon to'kdi bu olloh jazosini berdi deyapti ittak xor bo'lib o'lib ketdi deb hozir ham gapirib yotadi mana qarang bunga achinmaslik kerak ekan dunyo o'zi shunaqa odam dunyoda sharaf olish uchun amal qilmaydi shahid bo'lsa ham shuning uchun shahid bo'lmaydi deyversin ittak xor bo'lib o'lib ketdi deydimi xotinlarni cho'ri qilib yuribdi bir biriga qulma qul qilib deydimi deyveradi ertaga qiyomat bor kim nima qilgani hammasi ko'rinadi endi gapini qarang hujjatini u hajjoj juda yam qur'on ko'p o'qiganda u qur'onni e, harakatlarini hajjoj qo'ydirtirgan qori bo'lgan o'zi qur'ondan dars bergan endi hujjatini qarang odam ollohga ibn zuberdan ko'ra hurmatli edi to'g'rimi degan ya'ni odam alayhissalom ha hurmatli edi alloh o'z qo'li bilan yaratgandi u kishini jannatiga turgizgan edi jannati makkadan sharaflik to'g'rimi degan ha jannat makkadan sharaflik lekin odam qachonki olloh aza jallani amriga xilof qilgandan keyin shu qaytarilgan daraxtdan yib qo'ygandan keyin Alloh qaytargan daraxtdan Alloh odamni jannatdan chiqarib yubordimi nima demoqchi bu bilan abdulloh nizubayram sahobiy bo'lgan taqdirda ham sahoba sahobiyalarni bolasi bo'lgan taqdirda ham allohga oshlik qilganligi uchun olloh uni o'ldirdi demoqchi bo'lyapti hujjatini qarang olloh odam alayhissalomni jannatdan quvganiga o'xshab hajoj abdulloh zuberni quvgan emish hozir kabadan chunki odam abdulloh zuberdana allohga suyukli ediku deyapti lekin gunoh qilgani uchun quvdimi jannat unga panoh bermadimi deyapti ha ana shunga o'xshab abdulloh zuberga ham makka panoh bermaydi deyapti dalilni qarang qarang qanaqangi dalil mana ana shu shayton vahiy qiladi deganda bunaqangi dalillarni hahob odam alayhissalom qaytarilgan mivani yeb qo'ydilar abdulloh zubey makkada turmasin deb kim aytibdi nima gunoh qildilar u kishi makkada turib ya'ni umuman tushmaydigan narsa lekin endi havo naf ana shunaqa o'ziga dalil chiqaryapti olloh jannatdan quvganiga o'xshatyapti yan abdullaubeyni quvishini Qumu ila yarhamukumulloh deb shunday xutba qildida turib namozga imom o'tgan keyin yana boshqa bir rivoyatda rivoyatdagilar -e aytgan ekan ey ahli makka sizlar abdullohzubeyni o'ldirilganini buyuk sanayapsizlar bilaman men degan ya'ni sizlar ey uy, sahobiyni o'ldirdi deyapsizlar ibn zubayr to'g'ri bu ummatning yaxshisidan edi deyapti lekin o'sha dunyoga rag'bat qilmaguncha yaxshisidan edi xilofatni talashmaguncha yaxshisidan edi bu ham bekor gap hech qachon dunyoga rag'bat qilmagan zubayr hech qachon xilofatni talashmagan balki ular talashdi umumiylar u kishi shar'iy xalifa edi faqat shu ummatni ishi shunaqangi zolimlarni qo'lida qolib ketmasin deb harakat qildi abdulloh anhu ummatga xilofotni egasiga talashdi deyapti ollohga itoat qilishlikdan bosh tortdi deyapti qarang haramda hurmatsizlik qildi deyapti agar makka biror qazo qadoni man qilganda jannat odam alayhissalomni 'jannatdan chiqib ketishligini man qilib qolardi holbuki olloh odamni o'z qo'li bilan yaratgandi unga o'z ruhini kirgizgandi o'z ruhidan va maloikalarni unga sajda qildirtirgandi unga hamma narsani ismlarini ta'lim berditirgandi qachonki osiy bo'lgach ollohga olloh uni jannatdan quvib yubordiku yerga tushirdiku odam ibn zuberdan karamliku ana shunga o'xshab zubey ham qanchalik karamli bo'lmasin gunohiga yarasha jazo oldi deyapti ana shu xatarni biz doim ogohlantiramiz dalillarni faqat birovga ishlatish bir odamni o'ldirib qo'yib gunohiga yarasha jazo oldi deb o'tiraverish bu narsa yaramaydi bu har kim o'ziga aytishi kerak u narsani boshiga muammo kelganda men gunohimga yarasha boshimga balo keldi deyish kerak lekin bir odamga zulm qilib qo'yib nima qilyapsan desa gunohga yarasha bo'lyaptida deb o'tirish ahmoqlik bu shunaqa deyapti hau gunohga yarasha bo'ldi deyapti endi makkani egalladimi hajjoj qarang madinani ham unga berilgan keyin katta ish qilib berdi endi bu ikkinchi ikkinchiham emas birinchi asosiy xalifani yiqitib berdi abdul malik ibn marvonga abdul malik ibn marvonni eng katta xatoliklaridan biri agar o'zi yaxshi odam bo'lgan bo'lsa ham u kishi avvalida ana shu ishi hajjojga shunday katta vakolatlarni berib qo'ygan makka madinani iroqni topshirib qo'ygan qancha odamlarni zulm qilib ulamolarni o'ldirgan keyin bu o'tamiz hali buni said jubayrlar aslida mana bu tariflarga abdul malik i marvon tushadi abdul malik abdulmalik marvon rostdan ham juda judayam bir ilmli odam bo'lgan yaxshi odam bo'lgan lekin xalifa bo'lguncha xalifa bo'lgandan keyin keyin avvalgidek bo'lmagan u shunday qilib abdumalik keyin unga bir mukofot tarzida hajjojga madinani ham qo'shib berdi hajjojda shundan keyin mana yulduzi ucha boshladi ya'ni hamma yoqda haligi kitib, kitib, dong'i ketib katta bir qo'mondonga aylanib uh, sahnaga chiqa boshlagan undan keyin hali ko'p mana xirosonda iroqda qancha qonlar to'kib tashlaydi bu hajjoj ularni hali o'tamiz